Ertalab och qoringa suv ichish organizm uchun juda foydali hisoblanadi. Ayniqsa uyg'ongandan so'ng 1-2 stakan iliq suv ichish quyidagi ta'sirlarni beradi. Ovqat hazm qilish tizimini uyg'otadi. Ich qotishini kamaytirishga yordam beradi. Tanadagi zaharli moddalarni chiqarishga ko'maklashadi. Qon aylanishini yaxshilaydi. Moddalar almashinuvi tezlashadi. Buyrak faoliyatini qo'llab-quvvatlaydi. Teri ko'rinishini yaxshilashi mumkin. Kun davomida tetik yurishga yordam beradi. Agar iliq suv ichilsa, oshqozonga yengilroq ta'sir qiladi. Juda sovuq suv esa ayrim odamlarda noqulaylik keltirib chiqarishi mumkin. Shuningdek, ertalab suv ichish bosh og'rig'i, holsizlik, suvsizlanishni oldini olishga ham yordam beradi. Chunki odam uxlayotganda ham organizm suv yo'qotadi. Tavsiya: 200-500 milli atrofida suv ichish yaxshi. Suvni asta-sekin iching. Keyin 15-30 daqiqadan so'ng nonushta qilish foydali hisoblanadi. Ammo bu usul hamma kasallikni ham davolayvermaydi. Agar sizda oshqozon, buyrak yoki yurak bilan bog'liq muammolar bo'lsa, shifokor tavsiyasiga amal qilish kerak.